الله تعالى برحمة الله تعالى من الشيطان الرجيم واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين صدق الله العظيم صبر ونماز بلن الله كي التجاق إنها لكبيرة إلا على الخاشعين mana shu sabr va namozda qoyim bo'lishlik faqat ollohdan qo'rquvchilargagina osondir undan boshqalarga mashaqqatdir deydi mana shu namozimizni qoyim qilib uni mukammal bo'lishliiga şey e'tibor berib kamchiliklardan nuqsonlardan omon bo'lgan holatda ado etib yurishligimiz bu faqatgina ollohdan qo'rquvchilarga oson boshqalarga fiiy kitoblarimizda sajdai sahiga sabab bo'ladigan amallar sanab o'tilgan birinchisi qasddan qilingan xatoda uch narsada sa'b sajdasi qiladi birinchi qadani tak qilsa qaday ula bor qadayi oxir bor qadayi ulab uch rakatlik to'rt rakatlik namozlarda ikki rakatdan keyin o'tirishlikka ke qandaya -e. o'tirmasdan turib ketib qolsa nima bo'lar ekan saja sa hop ana shu xoh qasddan bo'lsin xoh sahat bo'lsin sajda sah bilan oxirida ha, to'g'rilanadi endi ikkinchisi birinchi rakat sajdasidan birortasini namozning oxiriga qoldirganda va qasddan tafakkur qilib turib bir rukun miqdoricha vaqtni o'tkazib yuborganda misol uchun bir amal bilan ikkinchi amalni o'rtasida bir rukunni ado etishlik vaqtchalik o'ylanib qotib esidan chiqib qotib qoladi qaysi surani o'iau anchato'xtab qoladi ana shu bir miqdori deb bo'ladigan bo'lsa unda ham sajdaga sah bo'ladi buni sababi tahi salam ead ya'ni salomni kechiktirish keyingisi namozni vojiblaridan birini unutib tark qilganda oldin yoki kelib keyin qilib qo'yganda ya'ni joyini almashtirib qo'yganda ziyoda qilib qo'ysa ya'ni oshiqcha qilib uorsa va nuqson qilib qo'yganda sajdaga sahb qiladi bunday holat namozda o'n bitta o'rinda ko'rsatilgan o'n bitta o'rinda mana shu vojib tarbi vojib deymiz namozda vojib tar qilinsa bo'ladi birinchisi farzni birinchi va ikkinchi rakatida fotihani ba'zisini o'qib ba'zisini o'qimasang o'zi farzi uch oyat miqdoricha qiroat qilish o'sha bismillahi rohmanir rohiym deb alhamdulillahi robbil alamin ar rohmanir rohiym maliki yomiddin desa bo'ldi farz soti bo'ladi maliki yomiddin bilan farz soit bo'ladi lekin o'sha alhamdu surasini fotiha surasini oxirigacha o'qishi vojib agar kimdakim oxirigacha o'qimasa tarki vojib bo'ladi sajda sajaa vojib bo'ladi bu birinchi ikkinchi aka keyingisi farzni birinchi ikkinchi rakatida fotihadan keyin qo'shimcha 3 oyat o'qishlik u bitta sura bo'lsa ham yoki boshqa bir suralarni ta oyati bo'lsa ham o'qishlik vojib ekan agar uni o'qimasa nima bo'ladi farzni birinchi ikkinchi rakatasaj keyingisi jahriy namozni maxfi, maxfi namozni jahiy o'qib qo'ysa. bu odatda imomga tegishli imom peshinni qiroat bilan ovoz chiqarib o'qib qo'ysa yoki shomni ovozini pasaytirib maxfiy o'qib qo'ysa sajdasa oib bo'ladi agar yakka o'qiguvchi ham maxfiynizohi o'qib qo'ysa sajda saf bo'ladi keyingisi uch yoki to'rt rakatlik namozdan birinchi qadamni qilmasdan ketsa boya aytdika buni qasddan kechib tashlab ketishlik yoki unutib tashlab ketishlik ana endi oxirgi qadada tashabhudni o'qimasa qadayi oxir bor namozni oxirida lillahi deb boshlanadigan duo bor to'g'rimi mana shu attahiyatulillahini lafzini o'qishlik ham vojib uning miqdorida miqdoricha o'tirishlik ham vojib har biri vajib bo'ladi ana shu atahyatulillahini lafzini o'qimasa hams hop bir rakatda takrorlanadigan amalda tartibga rioya qilmaslik bunda sajdani bir marta qilib ikkinchisini unutish o'shani namoz oxirida qilib keyin sajda sajdagasa qiladi misol uchun sajdamiz ikkita bittasini qilsak ikkinchisi esdan chiqib qolsa unda ham sajdaga saf qiladi lekin u sajdani o'zini qiladi oxirida shu esdan chiqib qolgan sajdasini oxirida sajda sajdai sahidan oldin bitta sajda qiladi ana undan keyin sahm sajdalarini qiladi ruku va sujudda vojib xotirjamlikni unutib tark qilishlik bazı ulamaların nazarı da değildi, lakin bizim ustalarımızla bu yok. O yan tarafı vajib değil adı de, Biz bunu ne dediğimiz? Celsa ve kavma dediğimiz. <laughs> Celsa ve kavma dediğimiz. Bana sami'allahu limen hamiddeh ki kalbini tek kılıp az yine mıknatuluşlukken kavma değil. chunki rasululloh sollallohu alayhi vassallam o'sha arobiyga namoz o'qishni o'rgatganda o'sha samialloh degan vaqtingda xotirjam turginan ya'ni urguga ketishdan oldin xotirjam turishlikni tayyonlaganlar ana shu qavma deyiladi lekin bizda hidoya soiblarda bu kelmagan buni ba'ziykeyin ikki sajda orasi bora ikki sajda orasini jalsaey bitta sajdani qilib ikkinchi sajdaga ketishlikdan oldin ana shu yerda o'tirish bor o'tirishni maromiga yetkazib o'tirishlikni jasa deyiladi o'shani ham qilishlik vojib bo'ladi keyingisi farzda qiroat joyini o'zgartirish fotiha bilan undan keyin o'qiladigan zal suani joyini almashtirib qo'yishlik keyin to'rt rakatlik namozni oxiridagi ikki rakat fotihadan keyin ham surob o'qib qo'yishlik to'rt rakatlik farz namozda fotihadan keyin oxirgi uchinchi to'rtinchi rakatlarda faqat fotiha o'qiladi to'g'rimi ana shundan keyin ham zamsurob o'qib qo'ysa nima bo'ladi sajda sahb qiladi vitrni qunut duosini tark qilish sajda sahbga sabab bo'ladi keyin qurut duosini aytishlikda Alloh akbar degan takbir bor aytishdan işte oldin takbir aytiladida quloq qoqiladi ana shu takbirni aytmasa ham sajda saf qiladi takbir vojib bo'ladi chunki o'sha takbir ham vojib takbir keyingisi ayt namozlarida takbirlarni esdan chiqarish ayt namozida takbir zoidalar bor ya'ni 3 ta işte, ziyoda takbir bor birinchi rakatda va ikkinchi rakatda to'g'rimi birinchi rakatda sano duosini o'qigandan keyin uch marta hop ikkinchi rakatda rukuga ketishdan oldin uch marta takbir oidalar bor ana shu takbir oidalarni esdan chiqarishlik ham sajaahga sabab bo'ladi keyin namozni jinsidan bo'lgan bu va namozdan bo'lmagan amalni ziyoda qilishlik sajaah bo'ladi misol uchun ikki marta ruku qilishlik rukuni ikki marta qilib bo'lsa ham sajdaga sab bo'ladi hop sajda sahni o'zini qanday qilamiz agar mana shunday tario bo'lsa sajda sah qiluvchi eng oxirgi qadii oxiridagi tashabbudni -ta o'qib bo'lgandan keyin yolg'iz o'quvchi bo'lsa ikki tomonga salom beradi va ikkita ziyoda sajda qiladi ikkita ziyoda sajdani qilib ana undan keyin yana tashabhudni salovatlarni duoni o'qib yana salom beradi imom bo'lsachi imom bo'lsa unda u ham xuddi shunday oxirgi tashabhudda tashabhudni o'qib bo'lgandan keyin faqat bir tomonga salom beradi bir tomonga salom beradi va ikkita sajda qiladi bir tomonga salom berib ikkita sajda qilishining boisi ikkinchi tomonga salom bermasligining sababi orqasidagi jamoat namoz tugadi deb o'ylab joyidan qo'zg'alib ketib qolmasligi uchun uşa. o'shaning uchun bir tomonga salom beradi o'zi <laughs> aslida fiiy masalalar bobida aytganmiz namoz o'sha o'ng tomonga salom berishlik bilan tugaydi bo'lsa. o'ng tomonga salom berishlik bu o'sha uşağın... tahrimani kesuvchi salom bo'ladi chap tomonga salom berib qo'yishlik ham bizni mazhabda lozim salomdir ana shunday qilgandan keyin imom ikkita sajda qiladi muai ham unga ergashib ikkita sajda qiladi mana shunday takbiri sajlarni bilib olishligimiz bizni namozlarimizni maromida bo'lishlikga sabab bo'ladi <coughs> ana endi sajda sam qilishlik ham esdan chiqib ketsa nima bo'ladi sajda sam qilishlik esdan chiqib ketsa o'zi xato qilgan lekin sajda sam qilishlik ham esdan chiqib ketadigan bo'lsa boshqatdan namoz o'qiydi bu birinchisi ikkinchisi tark qilsa ham joiz degan joyi ham bor asosan boshqatdan namoz o'qiydi desa kuchliroq q namozni boshqatdan o'qid qilishlik kuchlirogeng kuchlisisha ho'p ana endi yana bitta masalamiz bor tilovatdan so'ng sodaqollohu ozi deb aytish masalasi bu o'tgan safargi suhbatimizda aytuvdiki ba'zi bir firqalarga raddiya sifatida mavzularimiz bordeb o'sha mavzulardan bittasi qur'on tilovatidan keyin sadoqallohu aziy deb aytishlik salafiylarni nazdida bidat va harom deyilgan ya'ni bunday qilishlik avval boshdan bu qilinmagan degan ilmsiz davolar bor ana shu ilmsiz davolariga mana bu yerda bir chiroyli fatvo kelgan chiroyli dalillar hujjatlar kelgan ularni mana shu salafiylarni rahnamolaridan bo'lgan nosir alboniyni fatvolarida bor ekan salafiylardan tashqari ba'zi bir ilmsizlar ham mana shu sadaqallohu azim deyishlikni harom va bidat deydiganlar ham bor sadoqallohu aziym deb aytishlik nima deganisadaqo sodaqa degani haqiqatda Sadakullahu Allah'ın dediğinde yani, ulu Allah rast sözlerde diye. Yani Allah'ın kelamının uluğlaş, Allah'ın özünün uluğlaştan ibaret görüyen bir kelime. Bu ona ait şey kan değil. Sadakullahu alayhim değişik bu bizde var. Namazda eğer ruh qiroat qilsa misol uchun imom qiroat qilgan paytda muqdadiy sodiqullohu azim deb aytsa o'zi qiroat qilmagan lekin imomni qiroatini orqasidan shuni aytsa ham joiz degan ulamolarimiz ham boran bu zikr ekan zikr zikr esa u namozni ichida namozni buzadigan amal emas namozni ichidagi gap bu hali namozni ichida zikr buzilmaydi misol uchun birov chaqirib turgan bo'lsa namozda o'qishligini bildirishimiz uchun allohu akbar deb takbir aytib qo'yamiz to'g'rimi namoz o'qiyaptin ekan deb tushunadi biz qiroat qilayotgan bo'lgan bo'lishimiz mumkin yoki qarida o'tirgan bo'lishligimiz mumkin o'sha vaqtda takbir aytib qo'yishlik namozni buzmaganligi uchun haligi chaqirib turgan odamga allohu akbar deb qo'yamiz ham ulamolarimizni nazdida zikr bo'lib uni namozni ichida aytishlik hattoki namozni buzmaydi degan imom urtibi o'z tafsirlarida hakim at termiziyni navodiy uluz asarida quyidagi keltiradilar qur'onga ehtirom ko'rsatishlikni biri qiroatni tamomlaganda olloh rost so'zlaydi deb aytishlikdir degan rasululloh shu oyatlarni bizga yetkazganiga shohidlik berishlik ekan bu buni umumiysi ham bor ekan umumiysi ya'ni u bitta sodoqallohu azimdan iborat emas ekan va yashhadu bil li rasulih sollollohu alayhi vasallam degan qo'shimchasi ham bor edi u sodoqallohu azim va bal rasulih karim ya'ni olloh ros so'zlaydi va karim payg'ambari uni bizga yetkazgan deb ham aytishligimiz joiz ekan sadoqollohu ozi va baddaqo rasulihi karim mashhur qiroat olimlaridan bo'lgan jazariy o'zlarini kitoblarida aytadilar ekanki shayxlardan ba'zilarini ko'rdikki ular xatmlarini oxirlaridagi duoda sadoqollohu rozim va baddaqo rasuli karim deb aytar edilar duolarini shunday boshlabr edilar qiroatlarini shunday tugatar edilar demak ulug'larimiz ham bunday ishni nima qilgan ekan qilgan ekan va yana shuningdek qur'onda ham oyat bor qul qul sadaqalloh oliy imron surasida qul sodaqalloh ayting olloh rost so'zlaydi deb alloh taolo qur'oni karimda aynan o'zini kalomini rost ekanligini ta'kidlash uchun qul sodaqalloh alloh rost so'zlaydi deb ayting degan jumla bor oyatda kelgan jumla va yana alloh taolo marhamat qiladiki mo'minlar ahzoblarni ko'rganlarida bu bizga olloh va uning rasuli va'da qilgan narsadir olloh va uni rasuli rost so'zlar deydilar qiyomat kunida alloh taolo keltiryaptiki oyati karimada ahzob surasida yigirma oyatida ana shu to'da do'da bo'lib kofirlar jahannamga kirib ketayotganlarini mo'minlar ko'rgan vaqtda biz hayotlik vaqtimizda tilovat qilib turgan qur'onimiz rost olloh rost so'zlaydi va uni rasuli rost so'zlaydi deb shahodat berar ekan ana shu ma'no sodiqloh mujassam va yana imom qurtubiy o'zlarini tafsiri qurtubiyda ahkoh surasini o'ttiz beshinchi oyatini oxirida ibn abbos roziyallohu anhudan qur'on oyatlarini xatga yozgach en eng oxirida nima deb yozar ekanlar sodoqullohu azim deb yozgan ekanlar mana shu rivoyatda keliar mana shuncha dalil mana shuncha hujjatimiz bor ekan qur'on ilovat qilganimizdan keyin sodoqullohu azim deb aytishligimiz dinimizda de bor narsa ekan bor hukm ekan u zikrlardan bo'lgan bir zikr ekan hattoki namozni ichida aytganimizda ham namozimizga zərər verməyədigən dərəcədə qavul ekan. Bunda qavulların bidət və haram deyicilər, əlbəttə məna bunday ilimdən uzaq olan insanlarda Allah təala bəçalarımıza təvfiq və inayat versin. Məna şündəy bidətlərnə, məna şündəy ilimsizlərini təqva qulluqçulara Allahımızın insaflığını versin. Sallallahu alaihi ve sellem Muhammədə və alə alihi və səhbihi cəme'in. Ruhmetiyyar.